Assalomu alaykum, Universal Mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari. O'tgan safar gilamlar haqida chiroyli ko'rsatuv qilgandim. Bunisi ikkinchisi bo'ladi, ya'ni sizlarni gilamlarni narxlari bilan tanishtiraman. Ko'proq eski ishlatilgan gilamlar bilan. Prosta eski, lekin ko'rinishi yangi ishlatsa bo'ladi bu gilamlarni. Shuning uchun ham narxi arzon. Ko'rsatuvni boshlashdan avval iltimos sizlardan bir dona like tugmachasini bosib qo'ysanglar kengroq tarqaladi. Adresini tushuntiraman. Namangan shahri 5-chi mikrorayonda joylashgan. Yashil bozorning ichidagi eski bozor hisoblanadi. Har shanba bu yerda juda katta bozor bo'ladi. Qani unda boshladik. Ha, aytgancha like bosdinglar. Rahmat kattakon sizlarga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Mana birinchisidagi gilam qancha? 2-3. 2-ga 3. Ha, 100 dan. 300 ming so'm, ha? Ha, ikkinchisi mana bu qizil. Bular birinchi raddagilar, ha? Birinchi bir xil. Bir xil. Bir xil deganingiz narxlari bir xilmi? Narxlari bir xil, 300 dan. Haliga metr kvadrati ham pashti bir xil, 300 ming so'mdan, ha? 300 ming so'mdan. 300 ming so'mdan. Mana bularchi? Bular xilmi? 2-ga 3. 2-ga 3. 300 ming so'mdan, ha? Qaygacha 300 ming so'mgacha? Mana shu yergacha. Xo'p, mana bu polosmi? Bular polos. Poloslar qanchadan? Bulardan. Bulardan narxini bilmaysizmi? Ular kim shunaqa narx bo'lish kerak? 250, 300. 250, 300. Ha. Mana bular kimiki? Orqadagilar ham bizdan. Sizdan? Bular kattaroq razmerda. Mayli, yuring, qani ko'raylikchi. Birinchisidagi qancha mana bu? Daroshka. Daroshkalar qanchadan? Ha. Bular birga 3 daroshka. Qancha birga 3 daroshka? 100 mingdan. 100 ming so'mdan. Yonidagi ikkitasichi? Ular 2-ga 5 dan. 2-ga 5 dan. Narxi qanaqa? 350 ming. 350 ming so'm, 400 ming. Holatiga qarab. Holatiga qarab. Bular 3-ga 4 ikkalasi. 3-ga 4? Ha, 600 razmisasi bu. 600 ming so'm, ha? Tushib berasizlarmi narxini? Tushib beramiz. Ana 2,5 ga 5 metr. 2,5 metrga 5 metr, ha, mana uzun. Nech pul narxi? 600 ming. 600 ming so'm. Ana bu eskilarchi? Mana bular. Mana devorga osilgan, holatiga qarab. 700 mingligi bor. 700 ming so'mligi bor. 650 mingligi bor. 650 ming so'mligi bor. Turgan, tutilmaganiga qarab. Opa qarang, telefon qiladigan bola bo'lsa, telefon qilishsa mumkinmi sizga? Nechchi nomeringiz? 93-li. Xo'sh. 346. 346. 31-33. 31-33, ha, shu nomerga telefon qilib sizdan so'rashadi endi. Hop, endi u tarafni ko'ramiz. Xo'p, aka sizniki qanaqa bular? Bular Xiva gilam 400 ming. Xiva gilam 400 ming. Qarang, qancha u anaqasi razmeri? 2 ga 3 razmeri. 2 ga 3 mi? Mana ular 2 ga 3 rossiyski polos. 2 ga 3 rossiyski polosdir, ha? Narxi qanaqa? Bular 300 ming. 300 ming so'mdan. Ular 280 ming. To'xta, shoshma, shoshmang. Bular nech bildingiz? Ham bular 300 ming. 300 ming so'mdan ekan mana bular. 2 ga 3 dedingizmi? Ha, 2 ga 3 rossiyski. Mana bu. Bu rossiyski ekan. Ha, hammasi. Bu ham rossiyskimi? Ha, rossiyski bo'ladi. Nechiga necha? 2 ga 3 bular hammasi. Ha, 2 ga 3, ha. Nech pul bular narxi? Bular 280 ming. 280 ming so'mdan ekan. Mana bu ikkita turgan 250 mingdan. Mana bu ikkita 250 ming so'mdan. 250. 2 ga 3 bu ham. Ha. Mana bu gilam bor. Bu 250 ming. Xiva gilam deb qaysini aytadi? Xiva deb bor boshdagilari. Boshdagilarmi? Nima? Ha, 5 ming. 5 ming so'mdan daroshkachalar. Mana shular hammasi 5 mingdan. Qaranglar obunachilar, azizlar, mana shular hammasi donasi 5 ming so'mdan ekan. Mana bu qancha? Bular 3 metrli rossiyski palos daroshka. Aha. Palos daroshka bular 110 mingdan beramiz. 110 ming so'mdan. Nechiga necha bular? 1 ga 3 raz. 1 ga 3 ekan. 110 ming so'mda. Mana gullilari ham bor. Mana gullilari, ha? 110 ming so'm. Bu bular ham daroshka, bular ham palos daroshka, endi 1,5 metrli. 1,5 metrlik mana ekranda. Ha, metrini 45 mingdan beriladi oxiri mana shular. Metri 45 ming so'm ekan mana shularni. Nech metr bu? Bular 5 metrlik bor, 10 metrli, 20 metrli, hamma razmerda bor. Xiva gilam bu, xola? Xiva gilam. Qancha ekan bu? 400 ming. Nechiga necha bu? 2 ga 3. 2 ga 3. Mana ular 500 mingdan. 500 ming so'mda? Hozir 2 ga 3. 500 ming so'm ekan. Xiva gilamda bular, ha? Xiva gilam. Mana ideal gilam. Mana buchi mana bu. Bu Baku. Baku qancha bu? 500 ming. 500 ming so'm ekan.
Mana bu çu? Xiva. Xiva. Ha, 450 ming. 450 ming so'm ekan. Namanganda gilam arzon. Ideal? Ha, mana. Oo, chiroyli ekan. Ishlatilgan bu ham? Yo'q, salafandan yetib oling. Qancha bu? 1 million 100 ming. 1 million 100 ming so'm ekan bu. Nechigi nechi bu? 2.5ga 5, 2.5ga turi bor, ideal. Aha. Mana 3ga 5 mana. 3ga 5, bu ham yangi shkiliga? Yo, ishlatilgan ozgina. Yo, ozgina ishlatilgan, bari yaxshi. Ozgina ishlatilgan, yaxshi holatda. Qancha bu? 850 ming. 850 ming nechigi bu? 3ga 5. 3ga 5. Mana ular 1.5ga 2.5. 1.5ga 2.5? Devol ishlatilmagan, xiyvaga. Devolga qo'qilgan? Devolga qo'qilgan. Nechi pul narxi? 300. 300 ming so'm ekan, xiyvaga ham mana. Yerdagi ham shunaqa. Yerdagi ham shunaqa ekan, 300 ming so'm ekan. 250 ming. Mana ko'ra olinglar yaxshilab. Bu qancha bu? 200 ming. 200 ming? Ha. Razmeri qanaqa buni? 1.5ga 2. 1.5ga 2. Tulki meni olmanga bu. Yo, siz olmayman. Xo'p. Qanday deb ahvolda emasman. Qani? Oo. Ideal. Ideal. Qancha ekan bu? Bu 950. 950 ming nechigi nechi? 2.5ga 4. Endi nomeringizni aytavering, xolam. 93-lik. 199 155 55. Shu nomerga telefon qilib gaplashaverasizlar xola bilan gilam to'g'risida. Aka, mana birinchisidagi nechigi nechi bu? 2.5ga 5.5. 3.5ga 5.5. Oh, uzunligini qarang. Qancha bu? Bu 950 ming deymiz, 900larga beramiz. 900-800lar, 900ga beramiz. Ishlatilmagan yangi. Mana bu chi? Bu 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. 5 metr ekan-a uzunligi. 5.5 metr uzunligi buning ham. 5.5 metr. Endi qancha? 3.5. 3.5. Bunisi chi? 6ga 3. 6ga 3 mana. 900 ming so'm. 900 ming so'm aka. 3ga 4.5. To'xtang. 3ga 4.5? Ha. 3ga 4.5ingiz qancha narxi? Ha. 3ga 4.5 bu. 500ga beraman. 500ga? Mana 3.5ga 6. Qaysi biri 3.5? Ikkalasi 3.5ga 6. Ha, mana ikkalasi, mana qancha bu? 1 million 200'den beraman. İkilesini 1 million 200 bin somdan berar ekanlar mana. Mana ortadagi va chekkadagini 1 million 200 bin somdan. Aka, sizga telefon qiladiganlar bo'ladi. Telefon nomeringiz nechi? 99 159 7001. Bo'ldi shu nomerga. Nima mana meni? Mana bu qancha bu? 2.5ga 5 bu. 2.5ga 5. 550. 550 emas. Qo'lingizdagichi? Daroshka. Daroshka. Hop. 130 ming. 130 ming so'm. Va yondagi qancha? Bu ham daroshka, 1.5ga 4 ming. 1.200 ming. Hop. To'xtang, to'xtang. Mana bu qancha? 200 ming. 200 ming so'm? 200 ming so'm. 300 ming so'm, ha? Oyamizdagilar 300 ming. Hop, mana bular qancha? Mana bu? 350 ming so'm. Ashamiz 350. 350 ming so'mdan, ha, nechigi nechi bular? 3ga 2. 3ga 2 ekan, 350 ming so'm ekan mana shu ekrandagi gilamlar. Polos qancha? 2.5ga 5 metr. 2.5. Qancha? 400 ming. 2.5ga 5 metr. Ha, degani ketishi bo'ladi. Xo'p. Opa qarang. Opa. Shu telefon nomeringiz nechi? 92-lik. Xo'sh. 109. Aha. 66-78. 66-78, ha? Turguchimiz bor. 2.5ga 3.5 mana bu. 2.5ga 3.5 mana Moskovskal ishlamagan devordagi narsa. Ha, devordan tushmagan, ha, pastga. Devorda to'g'ri sizning joyingizga kelibdi-da. Qancha ekan? 450 ming so'm. 450 ming so'm. Badiiy xivalarimiz 350 ming so'mdan. 350 ming so'mdan ekan. Buni rossiyski poloslarimiz bor. Rossiyski poloslaringiz nechigi nechi? 300 ming so'mdan kami ham bor. Razmeri chi? 3ga 2. 3ga 2 qancha dedingiz? 300 ming so'mdan kami bor. 300 ming so'mdan kami bor ekan. Qaygacha bu? Bo'lmasa shu hammasi o'sha rossiyski poloslar. Aybi yo'q chiqadi. Hammasi bir xil narxdan. Hammasi bir xil narx, 300 mingdan kami bor. Katta gilamda bu tomonda. 300 ming so'm kami bor. 300 ming so'm kami bor. Xo'p. Hozir katta gilamlarimiz bor. 5 mana bu 3ga 4. 650 ming so'm. Mana shu 3ga 4 650 ming so'm. 650 ming so'm ekan 3ga 4. 4ga 5. 4ga 5 900 ming so'm. 900 ming so'mlik gilam.
2.5 3 yarım litremiz var. 2 yarım 3 yarım. 350 mi sonunda? 350 mi sonunda kamana? 6 uçumuz var. 850 mi sonunda? 850 mi son? 2 yarımga 5 kalın gilam 600 mi son? 2 yarımga 5 kalın gilam 600 mi son? Turetski mi? Ha, Turetski gilam. Xo'p, akajon, telefon nomeringiz nechchi? 91lik 346 0520. 346 0520. 0520. Xo'p, o'g'lo, Andijon, Farg'onalarga dastlabki so'rasanlar deysiz, sizga kelishsa? Yaxshi. Tushunarli. 300 kimi? Mana shular. Mana shu birinchi nechiga nechchi bu? 2.5 3 yarim. 2.5 3 yarim. Mana palos qancha? 3ga 3. 3ga 3. 400 kimi? 400 ming so'm kimi bor? 3 metrda. 6 metrda. Mana bucha. 3ga 4. 3ga 4. 600 kimi bor? 600 kimi bor? 600 ming so'm kimi bor mana. Ko'ryapsizlar? Mana shu mana shuni metri mana shuni metri 50 ming so'mdan sotilibdi. Bozorga kelishga bozlaganingizni bilib qo'ydim hamma. Ham daroshga metri 50 ming so'mdan sotildi mana. Uchga 9. Uchga 9. 500 ming so'm. 500 ming so'm. Rossiyskilarimiz 5ga 3liklar. 5ga 3liklar. 650 ming so'mdan. 5 metrga 3 metr. 650 ming so'mdan. Mana u daroshkamiz bor 9 metrga 2.5 metr. 9 metrga 2.5 metr 1 million so'm. Mana o'rtadagilarchi. Orqadagi mana unisi bor. Mana usi. Mana germanski palosimiz bor 2.5 ga 3.5. 2.5 ga 3.5. Mana shu qizil-a? Mana shu qizilimiz. Nech pul? 250 ming so'm. 250 ming so'm. Mana bu chiroyliq aka. Mana unimiz bor 3.5 ga 3.5. 500 ming so'm. 3.5 metrga 3.5 metr. Aziz bu narsalar ishlayapsizlarmi? 500 ming so'm aka. Mana bucha. Mana 3ga 4, ikkitasi 3ga 4 dan 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan. 3ga 5imiz bor 700 ming so'm. 3ga 4 xivamiz bor 800 ming so'm, ammo kami bor hammasida. Kami bor-a, tushasizlar-a narxini. Aytishimiz, kelishtirib beramiz. Molodets. Mana 2.5 ga 5imiz bor, xiva palosi gramimiz bor. Buni ham 750 ming deyamiz, kelishtirib beramiz. Bo'ldi-a, bu yerda tugadi, hozir mana. Ko'rdinglar? Rossiyskiy palosilar bular, bular hammasi rossiyskiy palos 3ga 2 bir xil narxda 300 mingdan kami bor. 3 metrga 2 metr aka. 2 metr. 300 ming. 300 ming kami bor. 300 ming kami bor ekan mana shularni ko'ringlar. 300 ming kami bor ekan. Mana bular ham bir xil-a. Bir xil ekan. Xo'p, aziz obunachilar, videoni mana shu yerda to'xtatishga majbur bo'laman chunki o'zi gilamlar bilan tanishib bo'ldik asosiy qismi bilan. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.